Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mazkur holat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tegishli tartibda o'rganildi. Qoidabuzar haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128 prim 10-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. To'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha G'ijduvon tumani sudida mazmunan ko'rib chiqildi. Endi qorda bir yoshlik qilib, qiziqqonlik qildik. Haqiqatan shu holat bo'lgan, to'g'rimi? Ha, o'sha holat bo'ldi. Videosi mavjud, o'sha transport vositasi sizga tegishli, siz boshqaruvda sodir bo'lgan, to'g'rimi? O'zlaring tan olasiz? Aybingizga iqrormisiz? Aybimga iqrorman. Qilmishingizdan pushaymonlik bormi? Albatta. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128 prim 10-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128 prim 10-moddasi 1-qismi bilan 1 yil muddat transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilingan holda bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobar miqdorida jarima jazosi tayinlansin.